İkinci savolum mana mahalliy byudjetlarda ortilgan mablag' hisobida nima deydi? Jamoatchilikni fikrini hisobga olgan holda kamida 10% miqdorini 10%dan ko'pam bo'lsa bo'ladi. O'sha jamoatchilikni fikrini hisobga olib shu sohalarga yo'naltirilishi kerak edi. Lekin biz oxirgi vaqtlarda ko'ryapmiz, negadir mahalliy byudjetda ortilgan mablag' hisobidan bizning hokimlarimiz, boshqa tashkilotlarimiz qimmat-qimmat avtomobillar olishga zo'r berib ketishdi. Trailblazer boshqa va hokazo. Arzonni ham emas, qimmatlarini olishmoqchi-da, ortilgan mablag' yo'qqa yo'naltirib boryapti. Bu yerda jamoatchilikning fikri qanchalik hisobga olinyapti yoki jamoatchilik haqiqatdan bizning hokimlarimiz qimmat mashina olsin degan taklifni beryapti. Biz buni negadir bir-biriga mantiqiga to'g'ri kelmaydi. Men bu masala bo'yicha moliya vazirimizni men nuqtai nazarini bilmoqchi edim. Ikkinchi savol bo'yicha, birinchi savol bo'yicha aniq izoh so'ramoqchiman. Rahmat, marhamat. Ruxsat bersangiz ikkinchi savoldan boshlasam, birinchi bo'yicha bir aniqlik kiritmoqchi edim. Ikkinchi savol bo'yicha endi mahalliy byudjetlarni ortirib bajargan, demak, qismini 10%ini, demak, fuqarolarning fikrini eshitgan holda ishlatish, demak, tartibi belgilangan. Buning uchun Moliya vazirligi, demak, ochiq byudjet portalini ham ishga tushirgan. Ish bir boshlangan, lekin bizning fikrimizcha afsuski yetarli darajada bir biz kutgan darajada bir ijobiy natijasini bergani yo'q, hali bu bo'yicha ko'p o'zgarishlar qilishimiz kerak. Endi bu yillikini aytadigan bo'lsak, mana biz yaqinda o'sha 2-chorak yakunini ham hali tahlil qildik, 3-chorakini endi qilmoqchi edik. 2-chorak tahlil qilganda ortirib bajargan, demak, o'sha mahalliy byudjetlar qolgan qismini 10%ini 200 milliard so'mdan ortiq, demak, tashkil qilgan bo'lsa, o'zida qolgan 20 milliardini, demak, fuqarolardan fikrlashib, ularning fikrini olib ishlash kerak bo'lgan. Aslida buni yarimini shu yo'nalishda ishlatgan. Bir 10 milliardini. Endi bunga sabab aynan bu chorakda bunaqa bu yil unaqkan bo'lishi, mana shu bahorda kelgan pandemiya natijasida hokimliklar o'sha mablag'larini bir qismini mana shu pandemiyaga qarshi kurashish tadbirlariga ishlatilgan. Demak, nimadir dori-darmon olib bergan, oziq-ovqat, boshqa yo'nalishlarga deb shularni izohlasa bo'ladi. Endi savolingiz ikkinchi qismi avtomobillarni sotib olish bo'yicha, endi buni e'tibor qaratsanglar, bu ma'lumotlar qayerdan o'zi chiqib kelganligi, bu mana shu davlat xaridlarini ochiq portalda. Ya'ni mana qonunchilik asosida mana sizlarning yordamingizdan shunaqa tartib o'rnatildiki, barcha davlat xaridlari portalda e'lon qilinadi. Shartnomasi, o'sha kim nima sotib oldi, kimdan sotib oldi, sotib olgan tashkilotni oxirgi benefitsiarigacha ma'lumoti portalda bor. Bemalol hamma ko'rsa bo'ladi. Afsuski, boshida buni ishga tushirishgandan keyin ancha muddatdan ham bir hammani e'tiboridan chetda qolgan, lekin mana oxirgi paytda mana ommaviy axborot vositalari ham bu portalga kirib, mana qiziq-qiziq ma'lumotlarni chiqarib berishyapti. Men o'ylaymanki, hozirgi holat endi avvalambor bunaqa inqiroz paytida, umuman iqtisodiy inqiroz paytida, endi bunaqa pandemiya paytida albatta mahalliy hokimliklar, umuman hamma davlat idoralari xarajatlarini nafaqat qonuniy nuqtai nazardan, balki sal bir mantiq, bir odamlarni hozirgi fuqarolarni hayot tarzidan kelib chiqqan holda ham bir amalga oshirsa to'g'ri bo'lar deb hisoblayman. Bunga juda ham bir tanqid bilan qaraymiz. Lekin mana shu ochiqlik siyosati, mana shu siz ko'targan masalalarga, demak, mahsuli mana shu ochiqlik siyosati. Bizning fikrimizcha bu davlat byudjet xarajatlarini biz albatta borgan sari mahalliy byudjetlarga, vazirliklarga bu xarajatlarni amalga oshirish mustaqilligini berib boramiz. Bu bitta vazirlik, bu moliya vazirligi bo'ladimi? Moliya vazirligi qoshidagi davlat moliyaviy nazorati bo'ladimi? Uni nazorat qilish imkoniyati yo'q. Lekin har bitta mablag'i, har bitta so'mini qat'iy ishlatish mumkin, nech pul deb yozib chiqish, bu yana orqaga qaytish bo'ladi. Bu ham baribir o'sha yana o'sha bitta odam hal qilib, bitta vazirlik hal qilib, turli xil bu ham o'zini salbiy oqibatlariga bizning tariximizda olib kelgan. Mening fikrimcha eng to'g'ri yo'li ularga mustaqillik ko'proq berib, lekin oshkoralikni ta'minlash. Jamoat o'zi mana shuni o'zini fikri bilan mana borgan sari jamoat ham bir ochiqroq, bir aktivroq, faolroq bo'lib kelyapti va shunga yarasha ommaviy axborot vositalari ham
ancha bir faolligi ham sifati ham oshib borganini ko'rib turibmiz. Mana shu jamoat nazorati o'zi hammani joyiga solib qo'yadi. Va bu birinchisi, ikkinchisi mana aynan mana shu jamoatni faolligi natijasida bu hukumatga, mana parlamentga kerak bo'lsa, tegishli qarorlarni qabul qilishga turtki bo'ladi. Buni mana yaqqol misol sifatida aynan mana shu avtomobillar misolida keladigan bo'lsak, biz hukumatdan topshirib oldik. Bundan buyog'iga, demak, davlat idoralari rahbar xodimlari nima avtomobil sotib olishi aniq ko'rsatib qo'yish. Hozir Moliya vazirligi tomonidan bu loyiha ishlab chiqiladi. Nasib qilsa, qiyin bo'lmaydi. Haftaning oxiriga ishlab chiqish niyatimiz bor. Hukumatga kiritamiz. Bu yerda har bitta lavozimni qo'yib, qaysi lavozimga nima mashina sotib olish mumkinligini aniq ko'rsatib qo'yamiz. Agar endi turli xil vazirliklar, hokimliklar afsuski endi jamoatchilikka shunaqa fikrga olib kelinayotgan bo'lsa, majbur bo'lamiz ularga aniq qilib ko'rsatib qo'yish. Va o'ylaymanki, umuman davlat mablag'larini samarali ishlatishga aynan mana shu yakka-yagona yo'li biz tomonidan faqatgina ochiqlik ta'minlab borish va mana jamoatchilikdan, parlamentdan ularni, demak, fikrlarini eshitib, unga yarasha keyin reaksiya qilish va borgan sari mana shu to'g'rilab ketaveramiz.